Bugun sizlarga kanakunjut yog'i, ya'ni kastor o'yi haqida ma'lumot bermoqchiman. Kanakunjut yog'i o'zining ko'pgina foydali xususiyatlari bilan tabobatda va kosmetologiyada keng qo'llanilib kelinadi. U grip shamollashda ham keng qo'llaniladi. Bo'g'im va mushaklardagi og'riqlarni xalos etadi. Yallig'lanishni oldini oladi. Shuningdek, qabziyatda samarali vositadir. Ammo eng asosiy vazifalardan biri teri, soch, kipriklarni sog'lom va go'zal ko'rinish beradi. Kanakunjut yog'ining foydali xususiyatlari: uning tarkibiy kiruvchi linol kislotasi organizmdagi yallig'lanish jarayonini kamaytiradi va tabiiy quyosh nurlaridan himoyalovchi vosita hisoblanadi. Tarkibidagi ratsion kislotasi esa zamburug' va mikroblar bilan kurashadi. Kanakunjutning yog'i shifobaxsh xususiyatlari hisobga olinib, u kosmetologiyada soch, yuz parvarishida keng qo'llaniladi. Ko'pgina balzam va mazlarni tarkibida qo'llaniladi. Shuningdek, kanakunjut yog'i qabziyatdan xalos bo'lishning samarali va xavfsiz usullaridan biridir. U organizmni ortiqcha shlak va toksinlardan tozalaydi. Kanakunjutning kosmetologiyada qo'llanilishi. Kosmetologiyada qo'llanilishini sababi kanakunjut yog'i ajinlarga qarshi va oqartiruvchi xususiyatga ega. U ko'pgina krem va niqoblar losyon tarkibida mavjud. Kanakunjut quruq va rangli yo'qotgan yuz terisi uchun juda ham foydalidir. Yog'li teri sohiblari esa bu yog'dan ehtiyotkorlik bilan foydalanganlari ma'qul, chunki u yuz terisidagi chuqur poralarni yopib qo'yadi. Kanakunjut yog'i yuz terisini cho'ziluvchanligini oshiradi va ajinlardan, pigment dog'lardan xalos etadi. Shuningdek, tizza va tirsaklardagi qavariq terini yumshatishga ham yordam beradi. Efir yog'lari limon, choy daraxt yog'lari bilan qo'shib ishlatilganda juda ham yaxshi samara beradi. Foydalanish uslublari: kanakunjut yog'idan niqob tayyorlash uchun 1 choy qoshiq yog'ni tana harorati darajasida isitiladi va 1 osh qoshiq eritilgan asal qo'shiladi. So'ng 15 daqiqa bo'yin dekolte sohalariga qo'yiladi. So'ng iliq suv bilan yuvib tashlanadi. Avval yuz terisini bug'lab yumshatib olinadi. Kerakli miqdorda niqob surtiladi va 5 daqiqadan so'ng paxta yordamida sovuq tonik bilan tozalanib olinadi. Yuzdagi chuqurchalarni yopilishi uchun juda foydali. Kanakunjutning soch va kipriklarda qo'llanilishi. Kanakunjut yog'i kosmetologiyada keng qo'llaniladi. U soch, qosh, kipriklarga sog'lom va go'zal ko'rinish baxsh etadi. Kanakunjut yog'i quruq va zararlangan sochlarga juda mos tushadi. U soch ildizlarini mustahkamlaydi, soch strukturasini yaxshilaydi, mayinlashtiradi va qasqoqdan xalos etadi. Bu yog' strukturasi quyuq bo'lganligi sababli uni o'zini sochga yuvib tashlab biroz qiyinchilik tug'diradi surish. Shuning uchun undan biror bir niqob tarzida foydalangan maqsadga muvofiq. Soch uchun niqob tayyorlash. Buning uchun bizga repe va kokos yog'lari ham kerak bo'ladi. Barcha yog'lardan bir xil miqdorda olib aralashtiriladi. Suv vannasiga ilitiladi. Tayyor bo'lgan niqob sochingizga butun uzunligi bo'yicha surtib chiqasiz. 2 soch shunday holda turadi. So'ng shampun bilan yuvib tashlanadi. Shuningdek, qazg'oqda xalos bo'lishda ham yordam beradi. Buning uchun kanakunjut yog'iga bir necha tomchi kalendula nastoykasi tomiziladi va bosh terisini uqalanadi. Bu niqobni bir oy davomida har kuni qo'llash zarur. Shunda yaxshi natija beradi. Kanakunjut yog'i kipriklar muolajasida ham keng qo'llaniladi. Kipriklarni to'kilishini to'xtatadi. Kiprik tolalarini mustahkamlaydi. Ko'rkam va quyuq bo'lishini ta'minlaydi. Ishlab chiqaruvchilar keng turdagi kanakunjut yog'ini qo'shilgan maxsus vositalar ishlab chiqaradilar. Shu juda qulay, lekin siz o'zingiz uy sharoitida bunday vositani tayyorlab olishingiz ham mumkin. Buning uchun bir necha tomchi kanakunjut yog'ini aloe sharbati bilan aralashtiriladi va vitamin A, E qo'shiladi. Tayyor niqoblar kipriklarga surtiladi. Bu niqob uyquga yotishdan avval qilgan ma'qul, sababi niqob tuni bilan kipriklarga singib chiqadi. Kanakunjut yog'ini qabziyatda foydalanishi.
Uzoq va qabziyatdan aziyat chekish ko'plab muammolarga sabab bo'ladi va inson organizmiga zarar yetkazishi mumkin. Zararli asoratlarni oldini olish uchun o'z vaqtida qabziyatga qarshi dori vositalaridan foydalanish lozim. Agar bu dori vositasi tabiiy bo'lsa, bu ajoyib natija beradi. Kanakunjut yog'i shunday ajoyib xususiyatga ega bo'lib, u ichak mikroflorasini zarar yetkazmaydi. Bu nozik muammodan xalos bo'lishga yordam beradi. Kanakunjut yog'i boshqa dori vositalarida qabziyatda foyda bergan ayni muddaodir. Ammo ular har kuni foydalanish mumkin emas, chunki kanakunjut yog'iga o'rganib qolish olib kelishi mumkin. Kanakunjut yog'idan homilador ayollar qabziyatda foydalanishlari taqiqlanadi. Sababli bachadonni qisqarishiga va muddatdan oldin tug'ruqqa sabab bo'lishi mumkin. Kanakunjut yog'idan qabziyatda foydalanish uchun xalos bo'lish uchun kanakunjut yog'ini suyuq holatdagisini ichsa ham bo'ladi, lekin u biroz noxush ta'mga ega bo'lganligi sababli uni kapsulada ichgan ma'qulroq. Kattalar uchun 30 ml yoki 30 kapsula, yosh bolalarda esa 5 kapsuladan 15 kapsulagacha ichish mumkin. Bunday muammoni qanchalik asoratli ekanligiga qaraladi. Kapsula kuniga bir marotaba va 3 kundan ortiq bo'lmagan vaqt oralig'ida ovqatdan 2 soat keyin ichiladi. Kunlik dozani bir vaqtning o'zida 30 daqiqa mobaynida ichish tavsiya etiladi. Kapsulalari sut yoki zanjabil, ya'ni imbirli ichish ma'qul. Kanakunjut yog'i o'zining yumshatuvchi vazifasi 5-6 soatdan so'ng boshlanadi. Kun davomida ko'p suyuqlik ichish tavsiya etiladi. Kanakunjut yog'i bilan ichaklarni tozalashning ajoyib xususiyati mavjud. U organizmni nitratlatadi, konservantlarga tozalaydi. Bunday ichaklarni tozalash inson organizmi turli xil zararli omillardan xalos etadi. Hazm qilish tizimini tiklaydi, immun tizimini yaxshilaydi, teri qatlamlarini tozalashga yordam beradi. Ushbu mahsulotimizni Banafus saytidan yoki 95 kodli 177-00-05 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.